Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hojati. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kelinglar, xush kelibsizlar. Kechirasiz. Biz bir insonni qidirib kelgandik. Ha? Menimcha, manzilda adashmagan ko'rinamiz. Siz o'tgan yili Nobodo haj safariga bormaganmidingiz? Ha. Ayolim bilan birga haj safariga borganmizda. Nima gap? Tinchlikmi? Sizlar kimsizlar? Tanimay turibman. Ha, tinchlik. Xavotir olmang. Biz o'zi qo'shni davlatdanmiz. O'tgan yili biz ham haj safariga borgandik. Peshin namozi vaqtida namozni o'qib bo'lib, xayol bilan hamyonimni unutib qoldirganmiz. Hamyonni ichida $20,000 bilan qora ko'zli kumush uzuk bor edi. Pullaringizni biz topib olgandik. Nima desam ekan? Uzr so'rayman. Men sizlar ertaga shu paytda kelinglar. Xo'p. Men hammasini tayyorlab Xo'p qo'yaman. bo'ladi. Xo'p hojati. Siz xijolat bo'lmang. Unday bo'lsa, biz ertaga shu vaqtga kelamiz. Xo'p. Mayli, yaxshi bo'ldi. Xo'p, sog' bo'ling. Ketdik. Xojani, o'tiring. Tinchlikmi? Kim ekan? Nimaga kelishibdi? Onasi, qarang. Xudoning qudratini. Ana pullarning egasi kelgan ekan. Voy, rostdanmi? Nima deyishni bilmay Voy, dovdirab Xudoga qoldim. shukr. Voy Allohim, o'zingga shukr. Egasi kelibdi-da, juda yaxshi bo'pti-da. Ularga bor gapni, bu pullarni yetimxonaga topshirganimizni aytdingizmi? Tilim aylanmay qoldi. Ularga ertaga kelinglar. Pullaringizni tayyorlab qo'yaman deb aytdim. Tilimga faqatgina shu keldi. Voy, nimalar qilib qo'ydingiz, dadasi? Shuncha pulni biz qayerdan olamiz? Axir nafaqada bo'lsak, orttirgan pulimiz bo'lmasa bizni. Siqilmang onasi. Barcha narsani Allohning o'zi ko'rib, bilib turguvchi Voy, zot. Xudoyim. Alloh guvoh. Biz bu pullarni bir tiyinni ham nafsimiz uchun ishlatganimiz yo'q. To'g'ri. O'zingga shukrlar bo'lsin. Alhamdulillah. Subhanalloh. Allohu akbar. Hojati, tinchlikmi? Rangingiz oqarib ketibdi. Yoki yomon tush ko'rdingiz? Yo'q. Yomon emas. Yaxshi tush ko'rdim onasi. Bilasizmi, tushimda kimni ko'rdim? Kimni ko'rdingiz? Tushimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim. Yo Rabbim. Ular menga
ey hoji, ko'plikni xotirjam qil. Alloh guvoh, men ham guvohman bo'lib o'tgan voqealarga. Sen bugun shu shahardagi bir xonadonga borasan. Shu uyda bir falonchi inson yashaydi. Shu inson sening hojatingni chiqaradi, dedilar. Yana shuni aytdilarki, ularga mendan salom ayt, Yo dedilar. Rabbim, Ya Alloh, ya Rasululloh, yo Rabbim. Allahumma solli ala sayyidina Alloh, va nabina va habibina Alloh. Muhammadin va salim. La ilaha Muhammadun Rasululloh. Yo Rabbim, o'zingga shukr. Assalomu alaykum. Va alaykum Otaxon assalom. yaxshimisiz? Keling, keling, keling ichkariga kiring. Bismillahirrohmanirrohim. Keling. Tuzukmisiz? Rahmat, rahmat. Xush kelibsiz otaxon. Shu vaqt. Xizmat ota. Uzr, ukajon. Men judayam xijolat bo'lib turibman. Qanday tushuntirsam ekan? Bexijolat gapiravering, eshitaman. Biz bir insonga 20 ming dollar berishimiz kerak edi. O'shanga sizni aytishgan edi. Shu manzilga borsang, seni hojatingni chiqarishadi deyishgandi. Otaxon. Juda qiziq ish bo'pti-yu. Axir kim kelsa pul berib yuborish bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi-ku. Sizni umuman tanimasam, hayronman. Odamlar ham qiziq bo'lib ketdi. To'g'ri, to'g'ri. Uzr, ukajon. Adashib kelib qolman shekilli. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam shunga kirib, shu manzilga borgan. Shu uyning sohibiga meni salomimni yetkazgin deb aytgandilar. To'xtang. To'xtang. O'zi shu gapdan boshlamaysizmi? Men sizni ertalab bomdod namozidan beri kutaman, ota. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam meni ham tushimga kirdilar. Rozimiz. Ey falonchi, seni oldinga bir inson keladi. O'sha insonni hojatini chiqazgin dedilar. Shunda men u insonni qayerdan taniyman deb so'radim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u inson senga meni salomimni yetkazadi dedilar. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga durud salovatlar bo'lsin. Ota, yuring. Qandoq bo'l. Keling. Hoji ota. Labbay. Mana bu siz so'ragan 20 ming. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Topganingizga barakot bersin. Mana bu 20 ming esa mendan sizga hadya. Yo'q, olmayman. Ortiqchasi kerak emas. Mana shuni o'zi yetadi menga. Oling hoji ota. Ey hoji ota. Bu hammasi chin ko'ngilda. Siz bilasizmi menga qanchalik ulug' narsa siz tufayli nasib etganini bilasizmi?
men har bir nafl namozlarimda Allohdan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni tushlarimda ko'rishni so'rardim. Sizday qalbi pok inson sabab bo'ldi bunga. Alloh meni duolarimni eshitib, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rishni nasib etdi. Alloh rozi bo'lsin. Bu pullar, bu yolg'on dunyoning bir matohi, ota. Bularning hammasi sinov, ota. Alloh menga sizday inson orqali payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rishni nasib etdi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shuning uchun hojati bularni oling. Qandoq bo'larkin endi? Endi bir hammamizni, butun mo'min musulmonlarni bir duo qiling. Ilohomiy, tansihatli, xotirjamlik ato qilib, Amin. o'zidan begona qilmasin. Allohim Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Alaykum hojati. assalom. Hojati, yaxshimisiz? Xush keldinglarmi? Rahmat. Qani ichkariga kutib turgandik. Qani, Kelinglar, kelinglar. Qani boshlang o'zingiz. Ilohim, Ilohim amin. tansihatli, xotirjamlikni ato qilib, o'zidan begona qilmasin. Tansihatli, xotirjamlikni bersin. Alloh akbar. Ilohim amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Salomat. Shu vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu Va alaykum. alaykum Yaxshimisiz? assalom. Xush kelibsizlar. Barakallah. O'sha siz tufayli g'alati qiziq hodisalarga duch keldik. Assalomu alaykum. Mana bu hamyoningiz. Mana bu o'zigingiz. Omonatinglar. Mana bu omonatingiz. Shundaymi? Ha, Rahmatli. Otamdan qolgan yodgorlik. Aslida bizni bu pullarga unchalik muhtoj joyimiz ham yo'q. Bizni pullarimizni kerakli va savobli joyga beribsizlar. Sizlarga bersam rahmat. Biz o'zimizga to'q insonlarmiz. Alloh